So'nggi yillarda ta'limga, o'qituvchilarga e'tibor oshdi. Oliy ta'limda qabul soni va yo'nalishlar ko'paydi. Lekin maktablardagi sifat hali talab darajasiga chiqqan yo'q. Masalan, 11 yil maktabda o'qigan bola chet tilini mukammal bilmaydi. Sharoit va mutaxassislar yo'qligi sababli yoshlarni kasblarga qiziqtirish muhiti shakllanmagan. Maktab bitiruvchilarining 50% mehnat bozoriga hech qanday kasbga ega bo'lmasdan kirib kelmoqda. Shu bois prezidentimiz tomonidan xorijiy tillarni o'qitish sifatini oshirish va o'quvchilarni kasbga yo'naltirish masalalariga yanada katta e'tibor qaratilib, maktablarda ikki til, bir kasb tajribasi yo'lga qo'yilmoqda. Ellikqal'a tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 12-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchilarga ikkita til va bitta kasb o'rgatilmoqda. Bunda kasb egallashlari uchun o'g'il bolalar axborot texnologiyalari sohasiga, qiz bolalar tikuvchilikka jalb qilingan. Mashg'ulotlar o'tkaziladigan kasb-hunar ustaxonalari tashkil etildi va zarur sharoitlar, ashyolar bilan ta'minlandi. Hozirda sohaning malakali mutaxassislari tomonidan o'quvchilarga kasblar o'rgatilmoqda. O'g'il bolalar zamonaviy kasblardan biri, axborot texnologiyalarini o'rganishlar uchun zamonaviy texnologiyalardan foydalanilib, nazariy va amaliy bilimlar o'rgatiladi. Qiz bolalar tikuvchilikni ham puxta o'rganmoqda. Ularga birinchi navbatda libos dizaynini yaratish sirlari o'rgatilib, bichish, tikish, bezak berish ishlari ham o'rgatilmoqda. Hozirda o'quvchi qizlar tikuvchilikni ancha o'rganib, bu yerdagi zamonaviy tikuv mashinalari orqali bir nechta liboslar, qo'g'irchoq teatrlari uchun qo'g'irchoqlar tayyorlashgan. Maktabdan kasb va tilni bilib chiqqan bola jamiyatimizning katta yutug'i. Bilmagani muammo, deb bekor ta'kidlamagan davlatimiz rahbari. Chunki biror bir kasbni o'rgangan inson hech qachon xor bo'lmaydi. Jamiyatda o'z o'rniga ega bo'ladi. Oilasi uchun qo'shimcha daromad kirita oladi. Hech qanday bilim va hunarga ega bo'lmagan inson esa bugungi kunda boqimandga aylanib qolishi ehtimoli katta. Shuning uchun ham yoshlarni kasbga o'rgatish, mustahkam bilim olishini ta'minlash har bir oila va davlat uchun eng asosiy vazifa bo'lmog'i zarur. Ushbu tanlab olingan 12-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ta'lim sifatini yaxshilash, o'quvchilarga ikkita tilni o'rgatish ham samarali yo'lga qo'yila boshlangan. Asosiy til ingliz tili etib belgilangan bo'lib, qo'shimcha fransuz tili o'rgatiladi. O'quvchilar hozirda bu tillarda erkin gapira boshlashgan. La mercredi, avec jeudi, et vendredi, il va samedi, salut et dimanche. Chet tillarini sifatli o'rgatish uchun maktabga til egasi bo'lgan pedagoglar jalb qilingan. Prezident maktablarining til o'rgatish tajribasi, darslik va dasturlari tatbiq etilgan. Ta'lim strategiyasini rivojlantirish bo'yicha olib borilayotgan maktablarda ikkita xorijiy til va kasbcha yo'naltirish bo'yicha bizning maktabimiz yanvar oyidan boshlab 7-sinf sinflarda ikkita xorijiy til, ingliz tili va fransuz tili o'rgatilib kelmoqda. 10-sinf sinflarda esa fransuz tili, 10-sinf sinflarda esa kompyuter operatori o'g'il bolalar, qiz bolalar tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha ta'lim olib kelmoqdalar. Zero ijtimoiy davlat bu eng avvalo inson salohiyatini ro'yobga chiqarish uchun teng imkoniyatlar, odamlar munosib hayot kechirishiga zarur sharoitlar yaratish, kambag'allikni qisqartirish demakdir. Bunga erishishning asosi birinchi navbatda ta'limdir. Ta'limga qaratilgan e'tibor esa hamisha yuksak natijalar beradi.